o'zbek va turkman faollari mana ijtimoiy tarmoqlar orqali amir temurning suratini nashr etib bunga jiddiy munosabat bildirib kelmoqdalar ular buni katta haqorat deb aytyaptilar ayni holda kecha shu faollar ispes orqali bir uchrashuv o'tkazdi bu qiziq kızı, qizg'in bahslarga sabab bo'ldi ba'zilar bu markaz mas'ullari bilan aloqa qurib bu so'zni tezlik bilan o'zgartirishi kerak degan fikrni bildirdilar ki ba'zilar norozilik nö namoyishlar uyushtirilishi kerak degan chaqiriqlarni ham aytdilar lekin uh, ko'proq um, mana endi faollar mana bunday holatlar bu millatlararo fitna uyg'otadi degan fikrni bildirdilar ammo uh, hozirga qadar endi bu afg'oniston ichkarisida qanday bir norozilik namoyish uyushtirilmagan uh, bu haqda mana shu ehtifolni yo'lga qo'ygan uh, in institut munosabat bildirdimi Albatta ki bu um, institut munosabat bildirdi va o'z uh, munosabatida uh, bu uh, atama shu uh, uh, Sri Lankadagi Amerika bilim yurti professorlari tomonidan bir kitobida ishlatilgan va bu kitob tarjima qilingan va bu so'zni biz o'zgartirish salohiyatiga ega emasmiz degan fikrni bildirdi ayni holda bu markaz mana shu ilmiy bahslar uchun zamina yaratish bo'lganini aytdi albatta bundan oldin ham shu afg'oniston jamhur raisi bir marta temurni amir temurni lang degandi bu jiddiymzr münazırlar, munozaralarga sabab bo'ldi hatto norozilik namoyishlar uyushtirilgandi